hozir mana shu fasonni ko'rsatib o'taman yon chok qismida sborkali etak ya'ni beldan pasti belida to'rt santimetrli o'sha chiroyli fasonda adelkadan foydalanilgan buning uchun vitichkamizni proymaga ko'chirib olamiz yelka vitichkamiz ko'krak витечhkamiz ya'ni eng chiroyli витichka hisoblanadi bu mana kley yordamida kichkina o'sha andoza bo'yicha oddiy asos andoza bo'yicha sizlarga ko'rsatib o'taman buni doim man o'sha asos andoza chizib modellashtirib olaman шес tikkanlar bemalol tika olishadi vitichkalar olib tashlanadi bu xalatimizda oldi zamokli va tanaga yopishib turibdi oldi qismlari belgacha a beldan faqat yon tarafda sborkalar terilgan burmalar ya'ni uning uchun mana ko'ylagimizni oldini yarim o'sha vitechka qismidan bel vitechka qismini ajratib oldim va etagini alohida ajratib yon tarafdan e, to'rga bo'lib oldim va e, matoga joylanishi bu zaмок haqqini ajratib olasiz kimdir bir kimdir bir yarim santimetr замок qo'yiladigan bo'lsa oldi ochilishlari ham bu xohishga qarab mana shunday belgilanadi e, e, asos andazada olti sakkiz agar uzun bo'lsa o' n o'n o'n ikki santimetr qo'shasiz etak kenglikka beldan boshlab xuddi shunaqa qilib hozir man bir boshqa yana chiroyli qilib ko'rsatib o'taman qanaqa qilib yopishtirilishini aniq qilib xohishga e, qarab e, chizib olasiz va mana bu etaklarni chiroyli um, taqsimlab olasiz aynan shu yerda e, bizda chok e, haqi bo'lishi shart belidan bo'lib olgan etagimizni mana ko'rib turibsiz beldan pastga qarab oltidan sakkiz belgilar to'g'ri burchak chizib oldim виточк o'sha promaga ko'chdi bu etak alohida mana bu orqa oldiga beliga to'rt santimetrli отdеlьны ishlangan mana etak kengayishi orqadan ham olti sakkiz oldidan ham o'rtalari ikki ikki santimetr agar matoingiz ko'p bo'lsa uch to'rt santimetr qilishingiz bu o'rta hisob agar oldini o'ziga bersangiz shu yerdan bo'lib olasiz yoki o'sha um, teppa teng orqa oldi olinadi mana shu holatda tayyor bo'ladi